topgan kız. Oltin chiqsin. Onam aytgan qiz siz bilsangiz menga yo'q deysiz. Ichmasa ismingizni bilay? Yo'q, uyalaman. Ye, uyalmang. Ichmasa yoshingizni ayting. Yo'q, uyalaman. Juda yaxshi qiz ekaningiz, maladesiz. Menga yoqib qolibsiz lekin. Hech bo'lmaganda qayerda o'qishingizni aytsangiz, o'qish joyingizga borib sizdan xabar olib o'tiraman-da. Yo'q, uyalaman. Tepaga chiqib oling, men sizni romantika qilaman, qo'lingizni ushlab. Yo'q, uyalaman. Qorningiz ochgan bo'lsa, biror nima yeymiz. Yo'q, uyalaman. Voy, menga qara, uyalaman, uyalaman deysan, bezor qilding-ku. Qanaqa uyalaman, uyalaman, boshqa gapni bilmaysanmi? O bu dish xotinimsan, to'ydan keyin ham uyalaman, uyalaman deb o'tirsang, bo'lmaydi bunaqa gap. Ozgina bir ochilib gapir. Manga qara, buncha o'rgatasan. Men bilaman, men kerak bo'lsa senga o'rgataman. Undan ham aytdilar-ki, uyalaman, uyalaman deb o'tirsang, bulaga yo'qasan dedilar. Shu uchun men uyalaman deb o'tiribman. Atak men sendan ko'p narsani bilaman-da. Shuni nerchit qildilasan odamni. Sigaretdan chiz.